O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari Oliy Majlis Senati a'zosi O'ktam Barnoyev 20-sentyabr kuni og'ir xastalik tufayli vafot etgan edi. Prezident Shavkat Mirzioyev 21-sentyabr kuni Tazyali xonadonga tashrif buyurdi. Qur'on tilovat qilindi. O'ktam Barnoyev mehnat faoliyatini o'zi tug'ilib o'sgan Buxoro viloyatida boshlagan. Keyinchalik qishloq va suv xo'jaligi vazirligida, vazirlar mahkamasida mas'ul lavozimlarda ishlagan. 2008-2010 yillarda Samarqand, 2016-2020 yillarda Buxoro viloyat hokimi bo'lgan. U joriy yildan bosh vazirning agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari sifatida faoliyat yuritib kelayotgan edi. O'ktam Barnoyevning deyarli butun faoliyati qishloq va suv xo'jaligi bilan bog'liq bo'ldi. U ushbu sohada islohotlarni amalga oshirishda asosiy ijrochilardan biri edi. Bu yo'lda barcha bilim, tajriba va kuchini safarbar qildi. Agrar tarmoqni diversifikatsiya qilish, bozor mexanizmlarini va kooperatsiya tizimini joriy etish, yer va suv munosabatlarini takomillashtirish, hosildorlikni oshirib, oziq-ovqat sanoatini rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. Davlatimiz rahbari bugun marhumning onasi, rafiqasi va farzandlariga hamdardlik bildirib, sabr-toqat tiladi. O'ktamjon olijanob, zabardast, fidoyi, vatanparvar, o'rnak olishga arzugulik inson edi, dedi Shavkat Mirzioyev. Bosh vazir paytlarimda ham birga ishladik. Gapirmasam ham meni tushunardi. Bir insonning tarbiyalanib shunday kadr bo'lib yetishi oson emas. Ayniqsa oxirgi paytlar og'ir sohani berib, ko'nglim tinchib, ko'p ishlarni boshlagan edik. Bu ofat butun dunyoga keldi. Qo'limizdan kelgan hamma narsani qildik, lekin o'lim haq. Allohning irodasi ekan, bu hammamizga musibat. Joyi jannatda bo'lsin. Prezident marhumning oilasi, farzandlari doimiy e'tiborda bo'lishini ta'kidladi. O'ktam Barnoyevning oila a'zolari davlatimiz rahbariga minnatdorchilik bildirib, xalqimizga osoyishtalik, sihat-salomatlik tilab duo qildilar.